sira avaylab asrab, bu xonadonda chiroyli qudachilik rishtalarini bog'lagan Danaxon oyijonimizga bitta shukrona salomlar aytamiz. Bu kunlarni kutdik va yetib keldik. Dana opa, kuyov muborak bo'lsin. Niginadan kelinlik salomini qabul qiling, zero xonadoringizga bugundan mehmondir. Qarsaklar. Oyijonisi, oyijonisi, mehribonisi, mehribonisi, oyijonisi, oyijonisi, ah, mehribonisi, mehribonisi. Salom, salom, kelin salom, oyijonisiga ko'p salom. Qabul qiling, Danaxon oyijonim mehribonim. Sizga salom yor yor, kelin salom yor yor. Danapam o'zlari qiz dedi, xudo xohlasa. Ha. Lekin bir 40-50 ga kirganda ham qarimaydi, xudo xohlasa, xudo xohlasa. Shunday mo'miyonlanib turadilar, свежий bo'lib. Mani jonim, Hojijonajonimga bitta chiroyli salomlarni aytaman. Niginani o'stirib, chiroyli ta'lim tarbiyalarni bergan buvijoningizga bitta salom, jonim. Marhamat. Qadamlari qutlug'lar, o'zlari eldan ulug'lar, aqlmonlar boshlarida, parvonamiz qoshlarida. Salom, salom, kelin salom, ta'lim bergan bu jonim, tarbiya bergan bu jonim, mani jonim. Sizga salom yor yor, kelin salom.